Nima uchun odamlar bunchalar yaxshi ekanlar? Men kimnidir tishlashim uchun biroq yomon bo'lishi kerak-ku. Juda zerikdim. Odamlar bilan muloqot qilishni shunchalik xohlaysanmi? Sevimli konfetim endi uni Facebookga joyladim. Odamning yuzi qanday qilib filtr bor deydi nima bo'lishi mumkin? Meni odam deb kim aytdi? Odamlarga nima bo'lgan bilmayman. Men 1000 yildan ortiq yashadim, lekin bu yerda harakatlanmayman. Men u bilan gaplashganimda qo'llarim qaldiryapti. U har doim bir narsani quyosh tarafga qo'yib qo'yadi. Kim Sion Jugukni xohlaydi? Qo'ldan ozganmi? Yunbi. Siz tugmalarni yasay olasiz. Lekin bu sizga yarashadi degan emas. Moda vaqtdan qat'iy nazar o'zgarmas tildir. Men gaplashishni xohlamayman, lekin odamlar bilan muloqot qilish xususiyatiga egaman. Bu yerda ishlashni xohlayman, bu qo'limdan keladi. Odamlar haqiqatdan o'lib qayta tirila oladilarmi? Bugun kimdir hushidan ketadi. Sen buni xohlaysanmi? Buni qanchalik qabul qila olasiz? Qonxo'r opa-singillar.